Xo'sh, akalar, bugun sizlar uchun zo'r joy topib qo'ydim. Lokatsiyalarni ham Telegram kanalga qoldirdim. Ko'rsanglar bo'ladi bu yerda. Спа li garniturlarimizni, пенал komodlarimizni, hamma выбор imiz bor. Xohlasanglar shkafni o'zini, xohlasanglar тумбочка ni o'zini, xohlasanglar kravatni o'zini olsanglar bo'ladi. Hamma imkoniyatni qilib beramiz. Narxlari bilan tanishtirib o'taman. Mana shu пенал komodimizni 12 million, 13 million sotilgan attiga 3 million so'mga beraveramiz. 3 millionda xohlagan mana shu пенал komodlarni tanlab olsanglar bo'ladi. Akalar, yuringlar, keyin yana videoni oxirigacha ko'rish yodinglardan ko'tarmanglar. Sizlar uchun отдельный komodlarni ham olib qo'yganmiz. Komodlarimizni o'zini 500-600 dollarga sotilgan attiga 2 million so'mdan beraveramiz. Спа li garnitur xohlayotgandinglarmi? Молочный sifatda zo'r bo'lsin deyotgandinglarmi? Mana ko'rsanglar bo'ladi. Ortoped matraslari bilan, paketlari bilan beraveramiz. Matraslari идеальный turibdi. Narxi zo'r, narxi 7 million so'm. Akalar, bunaqasini hech qayerdan topolmaysizlar. Отдельный shkafni o'zi ko'rib turibsizlar. Bu yerdagi narsalar ayrimlari, juda ko'plari Xitoy bo'ladi. Kravatga yangi matras bosib beramiz. Buni narxini sizlar uchun 5 millionga beraveramiz. Xohlasanglar скидка qilib beramiz. Telefon qilib baraka qilib olsanglar bo'ladi. Mana bu yerda спа li garnituramiz bor. Akalar, qaranglar. Молочный sifatda, mana bunaqa oq sifatda 100% крашеный MDFdan qilingan спальный garniturimiz. Bunaqasini yo'qotib qo'ymanglar. Горка so'rayotgandinglar, горка ni o'zini beraveramiz, akalar. Xohlasanglar komodlari ham bor. Bunaqa горка komoddan 20 ta, 30 ta bor, har xil rangdagi. Xohlasanglar молочный sifatda, xohlasanglar oqda.